hozir ayniqsa ko'p tarqalyapti, multi factor authentication deyiladi. Ya'ni bitta faktorga bog'liq bo'lib qolmasdan, balki kamida ikkita faktor ishlatib tekshiruvdan o'tish. Bu o'sha qo'shimcha xavfsizlikni ta'minlash uchun kerak bo'ladigan narsa. Birinchi faktor sifatida login parol ishlatilishi mumkin, ikkinchi faktor sifatida masalan barmoq izlari yoki bo'lmasa qanaqadir kod, mana TOTP deb yozganman, vaqtga asoslangan har qanchadir vaqtda generatsiya bo'lib turadigan vaqtinchalik kod bilan avtorizatsiya qilish mumkin. Mana hozir ayniqsa o'sha Google, GitHub, Facebooklarda two factor authentication yo'q qo'shinglar, shunaqa usuli ham bor. Ya'ni alohida authenticator degan ilovasi bo'ladi telefonda. Login parolni kiritib bo'lganingizdan keyin o'sha telefondagi generatsiya qilingan kodni mana kiritish ham talab qilinadi. Ya'ni faraz qilaylik, birinchi foydalanuvchi authentication o'tmagan hali bironta veb sahifaga kiryapti. O'tdi, keyin OpenID Connect degan flow boshlanadi. Chunki butun dunyoda SMSdan voz kechilyapti va uning o'rniga push notificationlar yo'lga qo'yiladi, yo'q bo'lmasa o'shanaqa TOTP token yo'lga qo'yiladi. Foydalanuvchini kiritib olganimizdan keyin, bu funksiya bajarilgandan keyin ikkinchisini passwordni kiritgin deyapti. Passwordni ham kiritgandan keyin o'sha hashlangan passwordni boy funksiyani chaqiramiz. Entity Framework Core'dagi maxsus jadvallar ham database'da yaratiladi. Ya'ni foydalanuvchilarni boshqaruvda ishlatiladigan jadvallar, mana ASP.NET users degan jadvalda foydalanuvchilar haqidagi ma'lumot saqlanadi. Hop, endi mana jadvalni qanaqa qilib dizayn qilish bo'yicha ham ko'rib turibmiz. Taxminan mana shunaqa qilsak bo'ladi. Ya'ni foydalanuvchilar jadvali bor, rollar jadvali bor. O'sha birga ko'p saqlamoqchi bo'lsak, user ID, role ID mapping saqlaymiz. Ya'ni bitta foydalanuvchida masalan 2-3 rollari bo'lishi mumkin. Undan keyin permissionlarimiz ham bor. O'sha create, update, read, delete. Token degani bironta foydalanuvchini yoki dasturni ifodalovchi bitta ma'lumot bo'lagi deb tushunsak bo'ladi. U ustiga eng ko'p tarqalgan flowlardan bittasi resource owner password deyiladi. Siz endi agar Facebookga ishonsangiz, Facebookga mana shu ishlarni qilishda sizni orqangizdan masalan qanaqadir noqonuniy narsalarni qo'yib yubormasligiga ishonch bildirsangiz, ruxsat berasiz. Endi olib keladimi, olib kelmaydimi, sizni ishonchingizga bog'liq. Agar Facebook qilishi ham mumkin, bu ishlarni qilmasligi ham mumkin. Sign in with Google qiladigan bo'lsak, mana ko'rayotganimizdek Google ga redirect qo'yardi. Ya'ni hozir bitta IDP'dan turib boshqasiga o'tib ketdik. Hozir Duende dedik, keyin Duende'dan Google ga o'tib ketdik. Hozir Google dan ham kirsak bo'ladi. Mana shu demo uchun yaratib qo'ygandim O2 client ID'ni. Ya'ni boya aytildi-yu, har bitta backenddan jo'natilganda client ID, client secretlari bo'ladi. O'shunaqa narsani yaratib olish uchun kerak bo'ladi-da, Google identitysidan foydalanish uchun. Yaratib olganimizdan keyin u bizaga o'sha client ID bilan secretni beradi.